Jinoyat ishlari bo'yicha Toshloq tuman sudining ochiq sud majlisida 1991-yil 16-iyulda tug'ilgan Abdumuxtor Zokirovga nisbatan jinoyat ishi ko'rib chiqildi. 30 yoshga kirgan, samarali ishlarni amalga oshirish qo'lidan keladigan yigit nega panjara ortida? Voqelik haqida so'zlasak. Dadam bilan o'zlari janjallashib boshlashdi 2-3 marta, 4 marta. 2020-yilning 7-noyabr sanasida Quva tumani Ittifoq mahalla fuqarolar yig'ini Tojmahal ko'chasi 40-uy oldida Qosimov bilan qo'shnisi Azizov va uning o'g'li Muhammad Qodir Azizov o'rtalarida kelib chiqqan nizo sababli janjallashayotgan vaqtida Qosimov o'g'li Abdumuxtor Zokirovga qo'ng'iroq qilib yordamga kelishini, uni qo'shnisi Azizov va o'g'li Muhammad Qodir urushayotganini aytadi. Sizni yordamga chaqirganda nimalar to'g'risida gapirgan telefonda? Nimalar to'g'risida gapirgan? Tezda yetib kelgan. Siz qancha vaqtda keldingiz va qanday harakat qildingiz o'sha dadangizni oldiga keldingiz? Qanday harakat qildingiz? Qancha vaqt yetib keldingiz? Qayerdan keldingiz? Ashxobodan, Quvam markazidan keldim. Qancha vaqt yetganimni bilmayman. Qancha vaqt Ishxon tomon yo'ldi, Ishxon dedi. Tinchlikmi, tinchlikmi deb birov menga gapirmayapti. Ham odam ko'p, lekin menga gapirmayapti. O'g'lingiz ham yo'q? Yo'q. Chaqiruvga ko'ra Zokirov o'zini boshqaruvidagi Matiz rusumli avtomashinasida manzilga kelganida 40-uy oldida otasini, qo'shnisi va uning o'g'li do'poslayotganini ko'rib, otasi Qosimov qo'shnilari Azizovlarning ustiga avtomashinasini haydab borib, go'yoki Azizovni ehtiyotsizlik oqibatida urib yuborgandek ko'rsatish orqali ularni qasdan o'ldirishga qaror qilgan. Dadamni jasadlar ko'rgandan keyin men xalat olib qoldim. Siz dadangizni mashinada urib nima qilyapsiz? Jarohat yetkazib mana. Men borganimda dadam bozasi bo'yicha shu nimadan qattiq qondoq jism shu mashinadan yetkazilgan nima bo'yicha uzib bog'liq deyapti avtobaryapti. Men borganimda dadam yotoqda o'tirardi. Zokirov o'zini yagona maqsadi bilan qamrab olingan jinoiy harakatlarni davom ettirib, avtomashina bilan urib yuborganidan so'ng tirik qolgan otasini do'pposlaganlarni qasdan o'ldirish maqsadida uydan olib chiqqan oshxona pichog'i bilan qurollanib, ularni yaqin qarindoshlarini ham qo'llari bilan tanasini turli qismlarga jarohat yetkazib, so'ngra pichoq bilan hujum qilib, Azizovning biqin sohasiga bir marta pichoq bilan tan jarohat yetkazadi. Odam ko'payib ketdi, menga qarab yurib yo'q, ikki men ularni uyga kiryapsiz. Ularni uyga kirmaganman. Qaytdingiz. Mashinani o'zimiz uyimiz oldi dedi. Ulardan tashqaridanmi? Ulardan ko'chada. Olingan jarohatlar tufayli Bozorov, Qosimov va Ne'matovlar voqea joyining o'zida vafot etgan. Akmal Azizov va Muhammad Qodir Azizovlar shikastlangan. Moddiy zarar bo'yicha endi bu hozir qamoqda, bu batta o'tiribdi. Buning kim bu ayasi bu? O'zi erda ajrab o'tiribdi. Qanday bular? Menga moddiy yordam to'lanadi. To'lanadimi? Bular tushunadi. Moddiy zarardan voz kechasizmi yo? Voz kechaman. Moddiy zarardan. Ha. Voz kechaman. Men mana shu kungacha hozir 20 million ortiq pul rasi o'tkazdim. Mol qo'yimni sotdim. Shundan voz kechasizmi? Kechaman. To'lashni, uydagilar to'lashni so'raysiz. Endi qaysi, qaysi betonlarni to'lab deyman. Kim bersa olasiz. Olmayman. Jabrlanuvchilar va guvohlarning so'zlari tinglandi. Sud raisi hukm o'qidi. Jinoyat kodeksining 9-moddasining 3-qismiga asosan tayinlangan jazolarni qisman qo'shish yo'li bilan o'tash uchun uzun kesil 19 yil 6 oy muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlansin. Tayinlangan jazoni umumiy tartibli koloniyalarda o'tash belgilansin. Jazo muddati 2020-yil 7-noyabr kunidan boshlab hisoblansin. Zokirovga tegishli bo'lgan va hozirda Quva tumanidagi Izzat Ikrom Nurli kelajak xususiy korxonasiga qarashli shoxobchada saqlanayotgan 40K268A davlat belgili Matiz rusumli avtomashina jinoyat quroli deb e'tirof etilsin va davlat foydasiga musodara qilinsin. Ahror Ziyodov, Zafar Ismoilov, Zamon informatsion dasturi uchun Farg'onadan.